Salom do'stim, Bilmas Bilar kanaliga xush kelibsiz. Agar videolar yoqsa albatta obuna bo'lib qo'ying. Demak, bugun ham siz bilan ajoyib psixologik test yechamiz. O'z tojingizni tanlang va o'zingizga kerakli maslahatni oling. Agar siz birinchi tojni tanlagan bo'lsangiz, siz egoistsiz. Ba'zan o'zingizning diqqat e'tiboringizni boshqa odamlarning his-tuyg'ularini hisobga olmaysiz. Ha, siz qarindoshlaringiz va do'stlaringizga g'amxo'rlik qilasiz, lekin ba'zida juda yuzakisiz va aniq narsalarni sezmaysiz ham. Agar siz ikkinchi tojni tanlagan bo'lsangiz, siz boshqaruvchilik, buyruq berishni yaxshi ko'rasiz va haqiqatparastsiz. Hayotda hamma narsani nazorat qilib bo'lmaydi. Oqim bilan dam olishni o'rganing. O'tmishga yopishib olmang. Uni o'zgartirib bo'lmaydi. Agar siz 3-chi tojni tanlagan bo'lsangiz, sizning asosiy muammoingiz dangasalik. Siz faqat ilhom yoki motivatsiya yetishmasligi haqida gapirasiz. Shunday qilib o'zingizni oqlashni yoqtirasiz. Oxir-oqibat ishlay boshlaganingizda juda mehnatsevar bo'lishingiz mumkin. Sizga harakat, g'ayrat kerak. Shunday qilib bir narsani eslang. Hech narsa oson emas. Agar siz 4-chi tojni tanlagan bo'lsangiz, odamlar sizni juda qattiqqo'l va vijdonli deb hisoblaydilar. Bu boshqalar bilan bo'lgan munosabatlaringizga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Jahl hech kimni yaxshi qilmaydi va siz kelishmovchiliklarsiz muvaffaqiyatga erishishingiz mumkin. Agar siz 5-chi tojni tanlagan bo'lsangiz, siz o'zingizning his-tuyg'ularingizni yaxshi bilasiz va tez-tez his-tuyg'ularga berilasiz. Ta'sirchan harakat qilasiz. Vaqti-vaqti bilan ichki sezgi qobiliyatingiz, ko'nglingizga quloq solishingiz kerak. Lekin qo'rquv va his-tuyg'ular sizni mantiqan urib qo'yishiga yo'l qo'ymang. Hech qachon his-tuyg'ularni aqldan ustun kelishiga yo'l qo'ymang. Agar siz 6-chi tojni tanlagan bo'lsangiz, siz o'zingizdan odamlarni uzoq tutishingiz mumkin. Sovuq ko'rinish har doim ham oson. Siz ichingizdan juda yaxshi bilasiz qanday odamlarni o'zingizga yaqin olishni. Siz hali ham o'rganish uchun juda ko'p narsa kerakligini yaxshi tushunasiz. Shuning uchun vaqti-vaqti bilan o'zingizni takrorlang. Hech kim hamma narsani bilmaydi. Boshqalar fikrlariga ham quloq soling. Xo'sh, siz qaysi tojni tanlagan edingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat.